Assalomu alaykum aziz obunachilar. Scratch to dars kanalining muxlislari. Demak, bugungi videomizda biz sizlar bilan Scratch dasturini emas, unga yonma-yon bo'lgan, ya'ni qismiga o'xshab ketadi va uni raqibi hisoblangan Python dasturi haqida gaplashamiz va Python dasturini o'rganamiz. Python dasturini yuklash haqida videolar ko'p. Shuning uchun men sizlarga uni ko'rsatib o'tirmayman. Hamma yuklashni hozirda bilib bormoqda. Yuklash eng oson narsa. Endi do'stlar, shu narsani eslatib o'taman. Bugun agar sizda Python yo'q bo'lsa, Telegram kanalimiz bor, Scratch dars degan, mana shu kanal. Shu kanalga kirib obuna bo'lib qo'ysangiz, shu kanalimizga bugun sizlarga Python dasturini tashlab qo'yaman. Keyin YouTube kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysangiz, Python haqida o'rganishni boshlaymiz do'stlar. Python'ga birinchi o'rinda Python haqida savollar berilgan ekan. Bizning dechkamizga savollar kelib tushgan ekan. Shu savollarga javob beramiz hozir. Python nima? Demak, Python nima? Bunga boshidan gapirib beramiz. Python dasturlash tili 1980-yilda oxiri xolos taxminan 1980-1990-yillar o'rtalarida bo'lgan. Uni Guido van Rossum tomonidan yaratilgan. Guido ashu paytda BBC'ning Monty Python'ning Howl Sirke komediyasi muxlisi bo'lgan ekan. Muxlisi bo'lgan, ya'ni keyin ashuncha Monty Python nomiga o'xshatib Python deb atagan. Python yuqori darajadagi dasturlash tili bo'lib, ilovalar ishlab chiqarish, web dasturlash, ilmiy hisoblash va sun'iy aqlda ishlatiladi. Python dasturlash tili Google, NASA markazi razvedka boshqarmasi va Disney kabi juda mashhur tashkilotlar tomonidan foydalaniladi. Pythonni biz nima uchun o'rganamiz degan savolga birinchi javob shu bo'ladi. Ya'ni Python juda katta dasturlash tili hisoblanadi. Masalan, biz hozir Scratch o'rgangan bo'lsak, siz Scratchni qisman bilsangiz, Pythonni o'rganishingiz ancha osonlashadi. Xuddi ingliz tilini bilsangiz, rus tilini ham o'rganishingiz ancha osonlashgandek, shu kabi dasturlash tillarini o'rganib borish ham boshqa dasturlash tilini o'rganishni osonlashtirib beradi. Nima uchun biz Pythonni tanladik? Boshqa PHP'larni ham bilaman, ularni o'rganmasdan birdaniga Pythonga o'tdik. Chunki hozir Python birinchi o'rinda to'g'ri mashhurligi ko'p odam foydalanyapti. Pythonda masalan qisqa kod orqali natijaga erishsa bo'ladi. Masalan, bunda salom dunyo degan narsani Pythonda chiqarishi bir qator kod, PHPda chiqarish esa 2-3 qator, yo'ldan ko'proq kod olib keladi. Ya'ni Pythonda kodlar soni qisqaroq bo'ladi, ya'ni dasturchilar uchun ja sabrsizlar uchun mana osonroq hisoblanadi va Pythonda kutubxonalar juda ko'p. Bu bir tomonlama yaxshi, bir tomonlama yomon taraflari ham bor. Ularni keyingi darslarimizda gaplashib o'tamiz. Bugun birinchi darsimiz. Ikkinchi savolimiz ham bor ekan. Operator guruhlari nima? Python operatorlar guruhlari bir necha turga bo'linadi. Masalan, arifmetik operatorlar, tayinlash operatorlari, taqqoslash operatorlari, mantiqiy operatorlar, identifikatsiya operatorlari va a'zolik operatorlari. Yana qo'shimcha bor. Bitli operatorlari ham bunga qo'shimcha bo'la oladi. Python dasturlash tili sodda va o'qilishi oddiy bo'lgan dasturlash tili bo'lib, u inglizcha so'zlarni qo'llab-quvvatlaydi, ya'ni inglizcha so'zlardan ko'proq foydalanadi degan ma'noda. Kalit so'zlar o'rnida, shuning uchun bu boshqacha ko'rinishga ega, ya'ni chiroyliroq ko'rinadi deb aniqlay olaman, chunki har xil ranglarda bo'lgani uchun. Xuddi HTML kodlari savol teksti yozganingizda rangli bo'lib ko'ringandek qilib, Pythonda ham shunaqa rangli chiqadi. PHPda kam bo'ladi unaqa narsa. Python interpretatori. Bu tarjimon tomoni ish vaqtida qayta ishlanganligi va uni bajarishdan oldin dasturni kompilyatsiya qilishni hojati yo'qligini bildiradi. Bu Perl va PHPga o'xshaydi. Perl ya'ni dasturlash tili va PHP dasturlash tiliga juda ham o'xshaydi. Endi gapni cho'zmaymiz, qisqa qilib kodlarga o'tamiz do'stlar. Ular sekingina tushirib qo'yamiz va Python oynasini ochamiz. Python'da idle shell oynasi ochiladi. Qanday qilib ochishni bilmaydiganlar uchun hozir qayta ochib ko'rsataman.
Ana burçu çekici araştırıp koyuyorum değil mi? Hazır. Python. Python koyuyorlar ne olsa aynı maçı birinci idol konusundan kodlarına. Demek. Bana. Lekin mana shu to'g'ri kod yozmaymiz. File, new file degan bo'limni yozamiz. Buni yana boshqa qisqaroq qilib Ctrl N, ya'ni Ctrl lozimini ko'rsatib beraman sizlarga. Ctrl va N tugmachasini bosgan holatda yangi o'yin ochishimiz mumkin. Ctrl O qiladigan bo'lsak, ya'ni siz avval Python'da yozgan kodlaringizni ko'rib, chiqib, ashuni o'rnatishingiz mumkin eski. Endi shu yerga biz o'zimizga kerakli bo'ladigan kodlarni yozamiz. Eng birinchi hamma boshlaydigani bu, birinchida boshlaydigani print bilan boshlanadigan. Print. Hamma xuddi shunaqa deb boshlaydi. Print deydi. Haus ochiladi, ochib yopadi va ichiga yozadi. Hamma salom dunyo, shu kabi so'zlar yozadi, lekin biz unaqa so'zlar yozib o'tirmaymiz. Biz o'zimizcha scratch TV şimdi demezsiniz de ders Python birinci ders gibi yazalımız. Yani print kaos içi olalımız. Kaos içi de iki tane koştunok ve onu içkerisinde scratch da ders Python birinci ders. Şimdi o endi şunu bilen F5 tugmacamız var. Şunu basalımız. Okey. Ve hazır. Şöyle birinci ders deyimiz. Nokta pay. Bunu yazsayız ama da öz yazıp orada yazmasız eğer. Da. Bunu sahranet buldu. Hazır bana bizge çıkardı belli. Scratch'da ders, Python birinci ders. Ha, bu bir tek görsetmedi. Şunu okşaş. Şimdi ikinci görsetmemiz götürmemiz. Bunu da hem okudu şunu okşaş. Bir ne kılalımız? A. Biz bu gel yerine kuduşunu başkaca rol tarzı görsetmemiz. Kuduşunu başkaca rol tarzı. Shift A. A deyin salon deyin hayır salon va hayır yeni metke enter deyin print kaos açıp durup yazdı. A plus B. Plus B. Yok onu demez. Yani şimdi tarzı buluş gerek. F5 F5 okey. Ha, bizde hata deyildi çünkü biz son dörnüge harf bilen işlegenimiz için hazır biz hata onu görsatı veremezler ki hani hata oldu. Yani bu son maskeyimi sezip kaldı yani bu son diyen formatı kırgızıp koydu biz bunu harf bilgini bildirdik yine F5 okey salam hayır. Yine şu ki bitti plus nasıl? Pravyalan koş koysiz. Ana yine F5. Enter. Bana salam hayır. Yine şu ki koşunca koş olasız. Veriyor. F5. Yok. F oldu nasıl? F5. Enter. Salam verdim hayır. Gördüler mi? Şu tarzda işle borsalar boladı. Bugün vazifemiz. Sizlerge hemen burada vazifemi kodunu yaratıp durup kompyuterga yozib qo'yib qo'ysin. Demek. Uncha qiyin vazifa emas. Shunga o'xshab salom xayrni kattaroq, taxminan 10 ta yo 15 ta harfga har biriga so'z biriktirib, keyin uni hammasini qo'shtirgizib va ayriydigan bittasini ayriydigan qilib qo'yinglar. Ya'ni masalan, ayirish qanday bo'ladi deyman. Masalan, C qilib turib. C qilib turib. Так. Yo. Nima demoqchiman? Masalan, salom, xayr, nima-nima deb yozib borsin. Mana shuni qo'shganingiz hammasini qo'shsin. Va oxirida bitta qo'shimcha o'zingiz eplab olishingiz kerak. Bitta nimani o'chirsin. Ya'ni
qanaqa nazar tutsa, masalan, salom, virgul, pravel, xayr, qo'shuv, ayrishuv, masalan, qo'shilsin-da, oxirida bitta virgul o'chiriladi, nuqta qo'yib qoladigan qilib kod tuzinglar va uni tagiga yozinglar. J eplomasalar, shunchaki matn harf va so'zlar biriktirib harflarga shuni matn qilib chiqarib berish vazifasi sizlarga. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosing va keyingi darslarimiz bundan-da yaxshi bo'ladi. Bu darsimiz ancha tushunmaganlar uchun chiqarildi. Keyingi darslarimizda yaxshiroq qilib, ko'proq narsa o'rgatib chiqaramiz. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.